Assalomu alaykum, do'stlar. Men Kinomanman va bu Dengiz va Yer jangi serialining birinchi mavsumi. Insoniyatning yuzlab yillar davomida tabiatni ifloslantirganligi oxir oqibat juda qimmatga tushdi. Videoni tomosha qilishdan oldin like bosishni va keyingi film qahramoni bo'lish uchun ismingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Biz esa boshladik. Dengizda baliq ovlayotgan baliqchilar to'satdan dahshatli ho'kirish ovozini eshitishadi. Kutilmaganda to'r ichida nimadir qimirlashni boshlab, qandaydir dahshatli maxluq ko'rinish beradi va uni otib tashlashadi. Streamlardan so'ng charchab uxlab yotgan Zuhaga shoshilinch qo'ng'iroq keladi va u qizini uyg'otib, onasi bilan yashab turishiga to'g'ri kelishini aytadi. Zuhani olib ketgani serjant Sevara keladi. Yo'l bo'yi u qiziga blogerlik shunchaki niqob ekanligini va aslida maxfiy xizmatda ishlashini aytadi. Ularni kutib olgan sobiq xotini Yulduz uni ishi sabab oilasiga vaqt ajratmaslikda ayblaydi. Ular xususiy aeroportdagi xususiy samolyotga minishgach, general Siroj ularga vazifalarni tushuntiradi. Samolyot ularni orolga olib kelgach, vertolyotga o'tirgan guruh Kala Eskondidaga yo'l oladi. U yerda ularni qurollangan harbiylar kutib olishadi. Bundan so'ng sohil bo'yida joylashgan uylardan biriga kirisharkan, polkovnik ularga baliqchilar o'ldirgan maxluqni ko'rsatadi. Siroj mavjudotni Homo aqua deb ataydi, biroq uni to'g'irlagan olima uning ilmiy nomi Homo spandel ekanligini aytadi. U mavjudotning bo'ynidan marjon topgandi. Ular oldin uchratgan Homo spandellarda ham shu belgi bo'lgandi. Siroj marjonni joyiga qo'yishni buyuradi va bu marjon ularga nega kerakligini tushuna olmaydi. Bundan so'ng barchani kuzatuvga olib chiqadi. Zuha esa ketmasdan oldin marjonga ko'z olaytiradi. Axir bu 100 ta free spin degani edi-da. Sohil bo'yiga kelishgach, Zuha yuqori chastotali signal jo'natadi. Endilikda javobni kutish qoldi xolos. Ayni damda Holmes Pandelni qo'riqlayotgan askarlar to'satdan oyoqlari ostidagi beton bilqillab botqoqqa aylanayotganligini payqab qolishadi. Sherigi botqoqqa cho'kayotganligini ko'rgan askar unga yordam berishga qanchalik urinmasin, uni qutqarib qola olmaydi. Uning o'zi ham cho'kay deganida yordam chaqirishga urinadi, biroq aloqa buziladi. Botqoqdan chiqqan qo'llar uni ham tortib ketadi. Bundan so'ng halok bo'lgan turdoshlarini ham olib ketishadi. Shu damda trevoga signali ishga tushadi, biroq binoga kirgan guruh u yerda hech kimni ko'rmaydi. Pol o'z holiga kelgandi, biroq Zuha temir parchasini ko'radi va uni tortgach, qorovullar stulni ko'rishadi. Siroj qorovullar bilan aloqaga chiqishga urinarkan, pol ostidan o'z ovozi chiqishni boshlaydi. Tezda polni kavlashni boshlashadi va murdaning qo'lini ko'rib dahshatga tushishadi. To'satdan Holmes pandellardan biri sohilda paydo bo'ladi. Zuhaga barchasini suratga olish uchun kamera berishadi. Siroj barchaga qurolni tushirishni buyurgach, oldilarida Holmes pandellardan biri paydo bo'ladi. Siroj tarjimon yordamida u bilan gaplasharkan, diplomatik kelishuv taklif qiladi. Mavjudot odamlar ularning turini qirib tashlaganligini aytganida, Siroj ular ham odamlarni o'ldirganliklarini eslatib, zo'ravonlikni to'xtatgan holda do'stlashishni taklif qiladi. Mavjudot rozi bo'ladi, biroq tarjimon uning aynan nimaga roziligini aniqlay olmaydi. Kutilmaganda suv ostidan yuzlab Holmes pandellar chiqib kelishadi. Askarlar qo'rqib qolishadi. Biroq Siroj bu yerga tinchlik uchun kelganliklarini takrorlarkan, Holmes pandellar boshlig'i rozi bo'ladi va butun dunyoga murojaat qilayotganliklarini aytadi. Kutilmaganda barchaning telefoniga bosqin haqidagi tezkor xabar keladi. Butun dunyo bo'ylab Holmes pandellarning ulkan orollari paydo bo'lishni boshlaydi. Bu yangilik ijtimoiy tarmoqlarda avj olarkan, jurnalistlar bu mavjudotlar haqidagi yangiliklarni tinmasdan aylantirishadi. Mamlakat rahbarlari esa tinchlik kelishuvi o'tkaziladigan imperator binosiga olib boruvchi yo'lni qurishadi. Sal turib tinchlik kelishuvini boshlash uchun kazo-kazolar imperator binosida yig'ilishadi. Muhandislar akvariumni to'ldirish uchun suv quvurlarini ochishadi. Akvarium to'lishi bilan suv osti dunyosi vakillari kelishuv uchun yetib kelishadi. Ularni elchi Mehriddin kutib oladi, biroq unga toshini terishi mumkinligini aytgan Jamila ismli chalabaliq pari qo'riqchilarga palaxda bo'lib qolgan tuxumlarni tashlashni buyurib, ularning zurriyotlari insoniyatning tabiatni ifloslantirganligi oqibatida nobud bo'lganligini aytadi. U Mehriddin bilan gaplashishdan bosh tortib, faqat va faqat Zuha bilan kelishuv olib borishini ma'lum qiladi. Barcha kutilmagan holatdan lol qolarkan, Jamila faqatgina u halok bo'lgan turdoshlarga hurmat bajo keltirganligini aytadi. Biroq Zuha bunday burilishga hali tayyor emasdi. Yerga urilgan Mehriddin uchrashuv tugaganligini aytishi bilan Zuxani zaldan olib chiqishadi va uning oldiga kelgan bo'linma boshlig'i Mohidil bu baliq bashara nega unga yopishib olganligini so'raydi. Zux esa o'lay, agar xotinim bo'lmasada baliqlarga yopishadigan darajada извращенец emasman, deydi. Bu paytda uning oilasini maxsus xodimlar olib ketishadi. Yangiliklarda esa baliqlar bilan endi siyosatchi emas, oddiy odam muzokara olib borayotganligi haqida e'lon qilishni boshlashadi. Bosh vazir ham Zuxaning kelishuv olib borishini istamaydi va Mohidildan Jamilaga buni yetkazishini so'raydi. Jamilaning oldiga kelgan Mohidil komitet undan Mehriddinga ishonishni so'rayotganligini ma'lum qiladi. Jamila esa Zuxa bilan shaxsan gaplashib olishni so'raydi. Titrab titrab odam sifatning oldiga kelgan erkak esa bu sohada mutaxassis emasligini aytarkan, Jamila unga mutaxassis emas, ularga befarq bo'lmagan odam kerakligini aytadi. U komitet unga o'rgatgan gaplardan tashqari yana nima deyishni istayotganligini so'raganida, u xalqning ovozini ham inobatga olish kerakligini aytadi. Kelishuvga rozi bo'lgan Jamila esa agar ertaga Zuxa elchi sifatida kelmaskan, muzokaralarni to'xtatish bilan tahdid qiladi. Bundan so'ng Zuxani maxsus mashinaga mingizisharkan, uni kutib olgan Mohidil insoniyat uchun yaxshi bo'lishini istayotganligini aytib, kelishib harakat qilishni taklif qiladi. So'ngra uni diplomatik mehmonxonaga joylashtirilgan oilasi oldiga olib kelishadi. Ular esa uning yangi ishidan hayratga tushishadi. Ertasi kuni suhbatga kelayotgan Zuxani olomon qurshab oladi. Uchrashuv boshlanishiga bir necha soat qolgandi. Mohidil va Sirojlar Zuhaga qo'llaridan kelgancha maslahat berishadi. Uchrashuv boshlanadi. Zuha salomlashgach, Mohidil unga berilgan so'zlarni o'qishi lozimligini eslatadi. Zuha uning bolalari halok bo'lganligi uchun uzr so'raydi va uzrni qabul qilgan Jamila daryo suvidan keltirishlarini so'raydi. Aks holda lom-mim ham demasligini aytadi. Askarlar daryo oldiga kelib, bir stakan ifloslangan suv keltirishadi. Jamila Zuhadan suvni ichishni so'raydi, biroq Mohidil bunday qilmaslikni buyuradi. Uning guruhi hukumat tabiatni ifloslantirishning oldini olish bo'yicha ish olib borayotganligini yozib turishadi. Biroq Jamila unga siyosiy bla-bla gaplar emas, ro'y-rost so'z kerakligini aytadi. Mohidil ssenariydan chiqmaslikni buyurarkan, Zuha quloqchinlarni yechadi va odamlarning ahmoqgarchiligi sabab sayyora yo'qlikka yuz tutayotganligini, odamlar bu ularga taalluqli emasday, istaganlaricha cho'chqaday yashashda davom etayotganliklarini aytadi. Bu gaplar Jamilaga yoqib tushib, Zuhaga biroz xushomad ham qiladi. Bu uchrashuvdan so'ng Zuhaning reytingi osmonlarga qadar ko'tariladi. Oilasiga esa endilikda mashhur inson ekanligini va bundan faxrlana boshlaganligini aytib maqtanadi. Ertasi kuni yana muzokaralar boshlanadi. Zuha hukumat 2064-yilgacha ekologik muammolarni hal qilishga so'z berganligini ma'lum qiladi. Jamila bunga nega shuncha vaqt ketishini so'raganida, Zuha ular buni millionlab yil kutgan ekanlar, demak, bir necha yil hech nima emasligini aytadi. Jamilaning bundan jahli chiqadi va ifloslanish uning xalqiga qanday ofatlar keltirganligini eslatadi. Zuha ortiq bunday bo'lmasligiga uni ishontirishga urinarkan, Jamila ularga imkon berishlarini aytadi. Kutilmaganda samoni qora bulutlar qoplab, chaqmoq chaqishni boshlaydi. Odamlar yomg'ir yog'adi deb turishganlarida, ma senga deganday samodan tonnalab axlatlar yog'ishni boshlaydi. Sarosimaga tushgan odamlar boshpana topishga oshiqishadi. Yulduz haydovchiga bu yerdan ketishni buyuradi. Mohidilning guruhi axlatlar dengiz va daryolardan kelayotganligini aniqlaydi. Barcha hokazolarni olib ketishgach, zalga kelgan Mohidil Jamiladan buni to'xtatishni so'raydi. U esa shunchaki odamlarning ketini tozalayotganliklarini aytadi. Yulduzga qo'ng'iroq qilgan Zuha imperator uyiga kelishni so'raydi. Haydovchi qanchalik harakat qilmasin, axlat yomg'irdan qutulishning iloji bo'lmaydi. Kutilmaganda ustilariga ulkan temir bo'lagi qulab, haydovchini majag'lab tashlaydi. Yulduz qizga qochishni buyuradi. Bundan so'ng Zuhaga qo'ng'iroq qilib, qizlarni topishni so'raydi va o'zi ham qochishga urinadi. Zuha qizini izlarkan, uning ustiga qulayotgan langarni ko'rib, o'z vaqtida uni qutqarib qolishni uddalaydi. Yulduz ham ularning oldiga kelgach, ichkariga kirib olishadi. Axlat yomg'iri butun dunyo bo'ylab sodir bo'ladi. Ko'p o'tmasdan bu to'xtaydi. Butun shaharlar katta axlat uyumi ostida qoladi. Hatto Titanik ham bu bayramdan chetda qolmagandi. Zarar 100 milliardlab dollarga teng bo'ladi. Ertasi kuni Zuha chin dildan gaplashib olishga tayyor ekanligini, biroq diplomatik ssenariy barchasini xavf ostida qoldirganligini aytadi. U urushni istamayotganliklarini aytganida, Jamila odamlar allaqachon urushni boshlaganliklarini va bu shunchaki xamir uchidan patir ekanligini aytadi. Suflyor'dagi yozuvlarni игнор qilgan Zuha odamlar ko'rgan narsalardan qo'rqib qolganliklarini va ular bunday vaziyatda aqlsiz ish tutib qolishlari mumkinligini aytadi. Shu sabab u shu kunning o'zida tinchlik kelishuviga erishishlari lozimligini aytadi. Jamila bunga rozi bo'ladi, faqat 3 ta shart bilan. Birinchidan, okeanlar va suv yo'llarini ifloslantirishni bas qilish. Ikkinchidan, chegaralarni belgilash. Homespawnlar butun dunyo okeanlariga egalik qilishadi. Uchinchidan, okeanlarda kemalar harakatlanishi taqiqlanadi. Yetmaganiga, okean ustidagi osmon ham okeanning bir qismi bo'lganligi sabab samolyotlarning ham uchib o'tishi taqiqlanadi. Bu shartlardan norozi kazo-kazolar zamonaviy dunyoni import va eksportsiz tasavvur qilishning imkoni yo'qligini aytib, qarshilik bildirishadi. Biroq Jamila Zuhadan boshqani eshitishdan bosh tortib, jim bo'lishlarini buyuradi. Kutilmaganda uning tusi erkakka o'zgarib, ovozi ham erkaklashadi. Buni ko'rgan Zuha esa "Sal qolsa transga aldanib qolardim", deya qolganlardan tinchlanishlarini so'raydi. Jamila shu damda o'z holiga qaytadi va Zuha odamlar tushunmaydigan narsalardan qo'rqishlarini aytib, hech kimni xafa qilishni istamaganliklarini ma'lum qiladi. Bundan so'ng Jamila bo'ynidagi marjonga teginib, xaritada okean o'rtasida belgilangan nuqtani ko'rsatadi. Zuha esa u keyingi uchrashuvni suv ostida o'tkazishni ko'zlayotganligini tushunadi. Jamila shu yo'l orqali ularning rostdan ham tinchlik tarafdori ekanliklarini sinab ko'rmoqchi bo'ladi. Bu joyni tekshirgan guruh bu joy yerdagi eng chuqur nuqta ekanligini aniqlaydi. U yerga suv osti kemasida tushishning umuman imkoni yo'q edi. Mohidil unga javob bermaslikni buyuradi, biroq Zuha uning shartlariga roziligini aytadi. Shu bilan birinchi fasl tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, layk bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha xayr.